Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadr bilan qadrdorlar. Mana xudo xola sizlar bilan Farg'ona mashina bozorida ko'rishib turibmiz. Bugun haftaning yakshanba kuni. Videoyimizni o'tkazmasdan ko'rishingizni iltimos qilardim, chunki uspetib qolsak Andijon mashina bozoriga ham borib, syomkalar qilib sizlarga taqdim etish harakat qilamiz. Ushbu videorolikimizda 2020-yildan boshlab 2006-yilgacha bo'lgan o'rda yupskada chiqqanlarni ko'rib o'tasiz. Naqd variant ham imkoniyati bor, naqd pulga so'raganligi orzorlari ham bor. Mana bu tomonda akalarimiz. O, salom alik qilamiz. Sizni tabriklaymiz ayollarni. Hammasini. Obshi. Rahmat aka. Xo'p, kanalda yangi bo'lsalaring obuna olib qo'yinglar. Obuna bo'lganingizga xudo xohlasa hech qachon pushaymon yemaysiz. Bo'lmasam ko'p gapirmiz. Videorolikimizni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Qadirdonlar. O, Farg'ona mashina bozoridan boshladik, xudo xohlasa. O, videolarimizni o'tkazmasdan ko'rib boraverasiz. Ushbu Damas avtomobilimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, aka mashina o'zingizdanmi, tirikchilikdanmi? O'zlaringizdan xo'p bo'ladi. 2020-yil kraskalari ham toza. Xo'p, 13 diska balonlar qo'yib qo'yilibdi. Mana holatlari ham yangi holatda. Xudo xolasa, mashinani olgandan keyin balonga rasod qilinmaydi. Oho, magnitofonlar ham gumbillayapti buni. O, Pioner magnitofonlardan qo'yilgan. O, sinanamizda chexollari, Lacetti barlari, eshigini yoni stokerlari ashifga bo'lgan, 5 ta oynasida pardasi bor. Mana ko'ringlarchi, tarbiyadan qismlarimiz yurgani ham 5000 kilometr. Xo'p, mejigar punktlarigacha bor. Aka yurgani 5000 ya buni. Xo'p, lilonlari bor. Mana bu 65 tal gazlargacha o'rnatib, aya qo'yib chiqadiganlarni qo'yib qo'yibdi mana. 2020-larda o'zi aslida. Aka 2020-larda bular yo'q bo'lish kerak, to'g'rimi? O'zlaring qo'ygansizlar. Xo'p bo'ladi. Mana avtomobilimiz ortidan ko'rinish, orqasini ochmay qo'yaveray. Eshiklar shunga bo'lgan. Xo'p, kraskalarini tozada deysiz. Aka, nomeri gernali davenis qo'laveramizmi? Bo'laveradi. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 8200 dan cho'tib beriladi. Xo'p. Aka, xudo xolasa, real xaridorlar bilan naqa kelishadigan bo'lsak, 7300 atrofida gaplashaveramizmi? Tevaroqda 7.5 atrofida gaplashsak bo'ladimi? Cha tevaroqda. Buni variant yo'llarichi. Faqat naqdga ham aka. Bir 5000 ni berib tursa majdaniyasi yo'qmi? Telefon nomerlaringiz? 97-li 590 4341 raqamiga telefon qiling, uni ushbu Damas avtomobilingizni batafsil ma'lumotini olasiz qadrdonlar. 2020-yilda ishlab chiqarilgan polni shumka mejigar pul. Xo'p, 5000 km yuribdi. Qadrdonlar, xo'p, keyingi mashinamizni ko'ringlarchi, bunisi 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bunisi ham maloshni svetda, lekin kraskalarini toza deb o'tilyap. Mashina o'zlaringizdan, egalaridan mana 13 diska balonlar qo'yilgan, holatlari ham yaxshi holatda, xudo xolasa. Yo, 14mi bu? 13-a bu. 13 mana. Xo'p. Eshiklari xo'p, shunga qilinmagan, bakovoyda qo'shimchalari bor. Lilonum kobriga o'z o'rnida, sidinamizda chexollari, 5 ta oynasida mana pardalarigacha kobalt ballardan qo'yilgan. Malibu richaylari ham bor. Xo'p, Pioner magnitofonlar qo'yib qo'yilibdi mana. Tarpeda qismlari, tarpedalarning ustida chexollari va yurgan kilometri 267 ming. O'zini kim yurganlari ham? Mana motorlarini ham ko'ringlar, chakalar, zigzaglarini, xolasa holatlari yaxshi. Bir qo'l mashina. Bir qo'l, bir qo'l. Xo'p bo'ladi. Bir qo'l mashina, choklarni ko'ringlar bo'lmasa. 2009-yil. Bir oldidan yana bir bor ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mana yigitlar. Xudo xolasa 2009. Hop, gazlari bor 65 talik. Ata qismlari mana. Mana. Hop, orqasini ochish imkoniyati bo'lmadi. Xudo xolasa orqalari ham joyida, mashina turibdi-da ochish imkoniyati bo'lmadi. Xo'p, kraskalari toza. Motorda rasvoti? Yo'q. Yo'q, musta ovozichi. Tana, narxi qancha? 5.5 ming dollar. Kami bor? Kami. Xo'p, xudo xolasa real xaridorlar bir 4.5 dan atrofida telefon qilib ko'rishsinmi? Yaxshi narx bo'ldi, xudo xolasa 2009 ga. Dicha tevaroqdami? Buni variant yo'lichi. Faqat narxga. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 90-li? Ha, 94-li? 393. 9310 raqamiga telefon qilib, ushbu Damas avtomobilingizni batafsil ma'lumotni olasiz qadrdonlar, 2009 egalaridan. Qadrdonlar, davom etamiz. Xo'p. O'tkazmasdan ko'rib boraverasiz. Ushbu Damas avtomobilimiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan, egalaridan. Nomeri gernani davenis beraverasiz. Xo'p bo'ladi. Kraskalari, xo'p, ozgina kraskasi bor ekan, hozir ko'rsatib o'taman. 13 yumshoq mana diska balonlardan qo'yilgan, holatlari yangi holatda. Xudo xolasa mashinani olgandan keyin balonga rasod qilinmaydi. Mana bu yerda kraskasi bor ekan. Xo'p, undan keyin mana tomda kraskasi bor. Xo'p, undan keyin mana bu yerda qanatda dediz? Mana shu tevaroqda. Qolgan joylari toza.
Xo'p, qolgan joyini ustasini olib kelib tekshirib olaversin. Xo'p bo'ladi. 65 tali gazlar ham o'z o'rnida. Salon qismlarini ko'raylik. Qo'blilona qo'yib qo'yilibdi, eshiklarning yonlari shiftga bo'lgan, stoykalari bilan birga Lacetti barlar ham qo'yib qo'yilibdi mana. Pioneer magnitofonlarda torpeda qismlarining holatlarini ko'ringlarchi. Yurgan 314 000 km yurgan. 314 000 yurgani ham o'ziniki xololar aka. Xo'p bo'ladi. 2011-yil 395 nomerlarda mana. Egalaridan. Mana. Mana. Yonchoq qismlarimiz pioner kolonkalardan qo'yib qo'yilibdi. Orqada 2 ta yo 4 ta oynasida pardalarigacha bor. Salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Mana choklarni ko'ringlar holatlarini. Xo'p, orqa oynasi tonirovka bo'lgan-a buni. 2011-da chiqqanlari lyuks variantdan ekan. Motorlari go'zal. Mustovozlari gum. Xo'p bo'ladi. Ashu 3 ta detallik raskasi bor ekan. Qolgan joyini ustasini olib kelib, keyin tovolaydi bo'lsa, kelishilgan narxdan $500 o'tib berasizmi? Kelishini noradan, xudo xolsa, gapga ham bag'i. Xo'p, narx qancha? 5600. Kami bor. Xo'p, aka xudo xolsa, real qarzdorlar bilan naqqa. 4900 atrofida pul sanasi gaplashaveramizmi? Shtrigida 1-2 kun otimni sotib, molimni sotib edimasin aka. Dehqondan olsin. Bo'lmaydi. 5 ta atrofida gaplashaveramizmi, xudo xolsa, naqqa. Chet evaroqda. Variant qilib berasizmi buni? Faqat naqqa. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 90-li 537 43 35. 35 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz, qadrdonlar. 2011 egalaridan. Toshloqli Zikir akamga salom. Qo'llar, ko'ringlarchi navbatdagi avtomobilimizni 2006-yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari toza. Kraskalari toza, 2006-yil. Mashina o'zlaringizdami bu? O'zingiz nomingizda. Xo'p, o'rnish diska balonlarida holatlari ham yaxshi holatda ekan mana, ko'ringlarchi o'zlaring. 2006-yil. Kraskalarini toza deb o'tilyapti. Xo'p, salon qismlari. Assalomu alaykum. Lilonim, xo'p, o'zidan ko'prik tashab qo'yilibdi. Mana chok holatlarini ko'ringlarchi, 2006-yil. Xo'p, to'shakchalari bor, eshigining yoni stoykalari ham ashifga bo'lgan. Rullari o'ziniki, magnitofonlari bor. Mana tarbiyada qismlarimiz 2006-yil 495 ming yurgan. O'ziniki yurgani ham aka. Yurgani ham o'ziniki. 65 tali temir gazlarda vatan qismlarini ko'ringlar mana. Xo'p, avtomobilimiz ortidan ko'rishi 895 nomerda. Qani? Yonchoq qismlari taylari shunga bo'lgan, desam. Yo'q, hammasi ham bo'lmagan ekan, ozgina shunga qilib bo'lgan. Ha, mayit qolgan, o'rta qolgan. Xo'p bo'ladi. Aka, kraskalarini toza deb ustasini olib kelib tekshirtirlar o'radimi? Bexijolat. Xo'p bo'ladi. Motorda rasvodlar qanday? Umuman yo'q. Mustovozlari ham? Yo'q. Jim, narx qancha? Yopishtirib aytaveringki. Narxi $4700. $4700 kami bor. Bor. Xo'p, aka, xudo xolisa real xaridorlarmi? Turli atrofida gaplashaveramizmi? Gaplashinglar o'radi. Turli atrofida gaplashinglar. To'rtdan tevaroq. Uncha tevaroq, ha? Ozroq, ha, xudo xolisa. 5000. Variant yo'llaricha aka buni. Yo'q. Faqat narxga. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 91li 323 1051 raqamiga telefon qilib akamizdan mana batafsil ma'lumotni olasiz, qadrdonlar. 2006 kraskasini toza libo ustasini olib kelsin deb o'tilyapti. Qadrdonlar, ko'ringlarchi bunisini, mana navbatdagi avtomobilimiz 2019-yil, o belgilari 20 deb o'tilyapti. O'rnish diska balonlari qo'yib qo'yilibdi, holatlari ham yangi holatda. Xudo xolasa mashinani olgandan keyin balonga rasvod qilinmaydi. Eshitmaga rasvod. Xo'p, eshiklar shunga qilinmagan. Lilona qo'yib qo'yilibdi. Sidinamizda chexollar bor. Eshigini yoni stokalarni ashifga qilib 3 ta oynasida pardalarigacha bor ekan mana. Xo'p, rullari o'ziniki, magnitofonlar bor, magnitofon boshqaradigan pultlargacha o'rnatilgan. Tarbiyadalarning holatlarini ko'ringlarchi. Yurgani 42 ming. O'ziniki aka yurgani ham. Xo'p, 2019 berkasi 20, 42 ming kilometr yurgan, 65 tali temir gazlar o'rnatib qo'yilgan va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Bu 167 bo'lganda nomeri ham. Qani? Stoklarni ko'ringlarchi. Holatlarini mana kelar. Xo'p. Salon ortidan ko'rinishi. Aka, mashina o'zlaringizdan. Xo'p, kraskalari? Rehtobga bormi aka? Bo'ldi. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza aka. Xo'p, narx qancha so'rayapsiz aka? Aka, 8 ming deyapsiz, ha, bor. 8 ming dollar kami bor. Xo'p. 2000, xo'p, 19 ga 20, 8 ming dollar kami bor. Xo'p,
42 ming metrga yurgani 43 ming. Xo'p, mana bu yerda ozgina rektop gaz bor ekan, gazlari bor, urinishdiskaga bo'lindi. 8 ming dollar kam bor aka. Bu dollar real xaridorlar bilan 7400 atrofida gaplashib o'ramizmi? Telefon qilsa gaplashib o'radi. Xo'p, aka buni variantlaringiz ajdanilar. Yo, varianti yo'q. Faqat naqdkam aka. Telefon nomeringiz? 99li 828 913 raqamiga telefon qilsalaring, ushbu damas avtomobilingizni batafsil ma'lumotni olasiz qadrdonlar. Davom etamiz qadrdonlar, mana xudo xolasa 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan egalaridan mashina. Kraskalari qanday aka buni? Kapalak almashgan. O'ng tomonda kapalak almashgan, qolgan joylari? Eshigida xullas muncha joydan kelgan. Qani? Ho, mo'kap. Mana shu yerda kraska bor xolos. Ho, mana shu yerda kraskasi bor ekan, mo'kapalak almashgan ekan. Xo'p, qolgan joylari toza. Xo'p, rektopkasi bor, qolgan joyi toza. 12 shiro yumshoq balonda holatlari o'rtacha holatda turibdi mana. Xo'p, aka ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Lilonim kobriklari o'z o'rnida, mana choklarni ko'ringlarchi, 2015-yil. Xo'p, sidinamizda chexollari va to'shakchalari bor. Yurgani ham o'zgina. Tomlariga ham chiroyli mana ashfiyalar qilib qo'yilibdi, eshigini yoni stoykalari bilan birla. Barlarda ham o'rnati mana kalonkalar qo'yib qo'yilgan. Yurgani 55 ming kilometr yurgan. Uzuni kim radnoy? Xo'p, mana zavod tushgan magnitofonlarda pultlargacha, mejigar pultlargacha o'rnatilgan. Ha, pult yo'qolgan. Juda ham yurgan ekam aka-mi ha buni? Xo'p, 65 talik temir gaz balonlarda kira qilinmagan deb o'tilyapti hali. Xudo xolasa, ko'raveraylik-chi. Mana yonchoq qismlari, batay qismlari. Salonning ortidan ko'rinish umumiy holatda. Aka buni endi motoriga kulish tekkanmi, temaganmi hali? Hali temaydi. Tirkalatga almashtirilgan hozir. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Mana akalar, gulish tilini ham ko'ringlarchi, maqtash masu. Musta ovozi qanday? Musta ham korobkada ham ovozi yo'q. Ovozi yo'q. Narx qancha aka? Yopishtirib aytavering. 6 mingga beramiz aka. Berilishimi aka u 6 mingga? Kam yo'qmi? Chilini aka 15. 2015. Xo'p, 55 ming ekan yurgani. 55 ming kilometr yurgan, 6 ming dollar chekami bor. Aka, birinchi bozorimi bu? Ha. Mahallada bermaganingiz bordir? 57 ga bermadim. Bermadingiz. Hozir shu yerda har dorim bor, bermayapman. Shuna atrofida telefon ko'rishursinmi bolalar ham? Ha, telefon. Telefon ko'rsa bo'laveradi. Xo'p, akalar 57 ga berilmayapti ekan, shuna atrofida sizlar ham bir ko'ringlarchi. Xo'p, aka telefon nomerlaringiz? 91li 670 yana 70 65 raqamiga telefon qilsalaring, ushbu 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimizni batafsil ma'lumotni olasiz. Nomeriga generalni davenis beraverasiz. Generalni o'zingiz. Amaki mashinasini generalni qilib olgan. Xo'p bo'ladi. O'tkizib olargan do'masan. Xo'p aka, bozoringizni bersin. Qadrdonlar, ko'ringlarchi bunisini, mana 2020-yilda ishlab chiqarilibdi, xudo xolasa. Mashinaning kraskalari toza aka. Kraskalari toza. Xo'p, urinishdiskaga balonlarda holatlari yangi holatda turibdi, xudo xolasa. Mana ko'ringlar o'zlaring. Xo'p, eshiklari hali shunga qilinmagan, pultlargacha o'rnatib qo'yilibdi. Aka, bu mejigarning pultlarimiz. Mejigar pultlarda turibdi. Xo'p, magnitofonlar zavodskoy, torpeda qismlarimizga chexollar tashab qo'yilibdi. Yurgani 23 ming kilometr yurgan. Lilonim kobriklari o'z o'rnida. Mana choy holatlari. Barlar o'rnatib qo'yilibdi, sidinamizda chexollari, eshigini yoni stoykalari ham afshika bo'lgan mana. 2020-yil. Xudo xolasa. Qani? Gazlar o'rnatilibdi. 65 talik. Aka, buni nomeriga generalni davenis qilib olaveramizmi? Yo'q, bunga nomiga o'tkazib olamiz. Nomiga o'tkazib oladimi aka? Xo'p bo'ladi. Mana yonchoq qismlari va taylarni holatlari. O'zi 2020-larda aslida ko'rish ham shart emas. Chunki tayyor. Xo'p. Hali ishdi, mana bir kamkos yo'q. Mashina tayyor. Narx qancha aka? Yopishtirib aytavering. 8 deyapti. 8 ming dollar deyapti. 7-7 qilishdi. 7-7 bermadingiz. 7800 qilsa 200 dollar ham yetkazib olar, 8-ga tushadi. Xo'p bo'ladi. Aka, shu 7700 ning atrofida bir telefon ko'rsatsam bo'lmasa. Aka, men o'zi aslida bir 7400 so'ramoqchi edim. 2020 ekan. Yangi tayoq qilganman. Endi to'g'ri olmalik, kino. Xo'p, endi uni ko'rayotganlar zavodda narxidan ham qimmatroq deydida. Lekin mana ular alishtiriladigan bo'lsa qimmat tushib ketadi, to'g'rimi? 700 dollar sarflar. Endi biz baribir bizni ko'rayotganlar tomondamizdagi 700 dollar sarf qilib qo'ygansiz bunga. Xo'p, telefon nomeringiz? 90li 784 92 90 Farg'ona shahar. Farg'ona shahardagi mashinasi. Xo'p, variant yo'llaricha 4000 ni berib tursa. Biz chek oladik. Ha, chek oling. Ha, mashina o'zingizdan. O'zimdan. Xo'p bo'ladi aka, bozoringiz bersin.
Devam etmiz. Navbatdagi avtomobilimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan. O kraskalari toza. 90 000 km yurgan. O'nish diskka balonlar mana holatlari ham yaxshi holatda ekan. Mashinani olgandan keyin balonga rasot qilinmaydi. Eshiklari shunki. Hop, eshiklarni yoni stokilari ashifga bo'lgan. Hop, sidinalarimizda chexol yo'q, zavodskiy holatda turibdi mana barchasi. Mexanik korobkada zavodskiy magnitofonlari yurgani aytib aytilganda 94 000 km va choklarini ko'ringlar mana holatlarini. Stokilari 2018 65 tali temir gazlarigacha bor ekan. Va avtomobilimiz ortidan ko'rinishi mumkin holatda mana. Qani, choklarini ko'rib qo'yinglar, chakalar. Mana. Xo'p bo'ladi. Va avtomobilimiz mana bu yondan ko'rinishi. Aka, xudo xolasa hali mo'slarda ovozlari yaxshi. Motorlar ochilmagan. Nomeri kerakli davingiz berasizmi? Nomeri qiziq bo'ldigimi? Narx qanchaga? 7200 dollar kami bor. Birinchi bozorim aka. Aka, xudo xolasa real xaridorlar bilan 66 beraveraylikmi? Naqqa? Sotilmaydi, tevaroqda. Xudo xolasa real xaridorlarga yetinib bas yo'l qo'yib berasiz. Gaplashib nora. Variant yo'llarichi buni. Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 91li 677 0407 raqamiga telefon qilsalaring, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. O, nomerga kiranali davenisda o'zlaring batafsil ma'lumotni olasizlar. Akasi yo'q ekan, so'ra olmadik aniqini. Xo'p, davom etamiz qadirdonlar, ko'ringlarchi bunisini. 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan, kraskalarini toza deb o'tilyapti mana xudo xolisi. Ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi aka. Xo'p, balonlarimiz mana o'nak, o'nish roki yangi balonlarda turibdi xudo xolisi. Mashinani olgandan keyin balonga rasxot yo'q ekan. Xo'p, oldilarini ko'ringlarchi, 2009 kraskalarini toza deb o'tilgan. Lilon olib qo'yilgan, sidinamizda chexollar bor. Xo'p, eshigini yoni stokilarini ham ashifga qilib qo'yilgan. Mana ko'ringlarchi, rullar o'ziniki, magnitofonlar. Xo'p, yurgani 404 000 km yuribdi 2009-yil. Mana kela. Motorlarni ham ko'rib qo'yinglar bahonada. Mana stoki holatlari. Xo'p, 65 tali temir gazlarigacha o'z o'rnida ekan. Avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda 2009-yil. Kraskasini toza deyapti, lekin. Nochoq qismlari, taylari shunga bo'lgan ekan mana. Salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Xo'p. Aka, kraskalari toza deyapsiz. Motorda rasxotlar qanday? Yo'q. Motorda rasxot yo'q, mos ovozlari. Motor 100 dan o'tgandan keyin necha bor? 100 dan o'tgandan keyin necha bor? Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 5200 dan chiqib beriladi. 5200 dan chiqib beriladi. Aka, xudo xolasa real xaridorlarni 4.5 atrofida gaplashaveramizmi? 1000 dollar past so'ray olmadik. Tevaroqda, xo'p bo'ladi. Buni variant yo'llarchi bo'lib berish. 3000 ni berib tursa, qolgan 4 oyga. Gaplashib ko'ramiz. Gaplashib ko'rinaveradi. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 99li 860 raqamiga telefon qilsalaring, mana ushbu 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilingizning ma'lumotini olasiz qadirdonlar, ko'ringlarchi. Davom etamiz qadirdonlar, ko'ringlarchi. Buni mana 2013-yilda ishlab chiqarilibdi, xudo xolasa. 13 diskka balonlardan ham qo'yilgan, holatlari ham yangi holatda turibdi. Aka, kraskalari qanday mashinaning? Kraska toza. Kraskalari toza, xo'p bo'ladi. Motorlar ochilmaganmi aka? Motor ochilmagan, kraskalari toza. 13 diskka balonlarda turibdi mana, xudo xolasa. Mashinani olgandan keyin balonga rasxoti yo'q. Salon qismlarini ko'ringlarchi buni. Lilon ham ko'brigi, sidinalarimizda chexoli yo'q, eshigini yoni stokilari ashifga bo'lgan. Endi buni aytishim shartmi, shart emasmi bilmaymanu. Endi sizlarga aytib qo'yganim yaxshi. Magnitofonlar bor, tarpeda qismlari mana holatlari. Yurgani 157 000 km, 54 000 km yuribdi. Mana choklarini ko'ringlarchi. 2013-yil. Xudo xolasa 65 tali temir gazlarda. Xo'p, avtomobilimizning ortqasini ko'rsatishdi bizda cheki imkoniyatlarimiz chegaralangan akalar. Xo'p. Mana avtomobilimiz bu yondan ko'rishi. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 6200 dan tushib beriladi. Most ovozlari qanday? Ovozi yo'q. Xo'p, ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi. Aka, xudo xolasa real xaridorlar bilan ming past so'ramanglar. 5300 atrofida gaplashib yurilaveradimi? Bir telefon qilsa bo'laveradimi? Tevaroqda aka, 5.5 atroflarda xudo xolasa. Variant yo'llarichi?
Yok, variant yok. Fakat nakdiye mi ki? Hop, telefon numaralarınız? 277 47-92 Neçili? 90'lı. 90'lı kodu bulan herkeler. Körülerçi bana. Hop, 2013 kreskeler toz adı bütülüyor. Önüştüz kebalonda. Hala motorga külüş değmegen. Muslayam avazları cimini bütülüyor. Hop dostlar, devam etmemiz. Yili yangi rağdan sonra gelirler ki bana. 2020 yılda işler çıkarılırken o da halası. 5700 kilometre yürüyen maşını uzlarızda. Numara girerli demeniz kıvalı uğradı. Hop. Uşa zavatski balonda hala alıştırılmayan. Hop işiler ya şunki akılım. Gaz onu atıp oyalıptı bana. Lilo'nun kobri göz orna da Sidney'in aranızda çiholları var. Bana körüyler salonlarının halatlarını 2020. Hop rullar uzunluğu ki magnetofonlar zavatski bana. Aytilgan de 5787 kilometre yürüptü doğ olası. Mana gençler 65'lik. Xudo xolasa o'z o'rnida. Va familiyamiz ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Xudo xolasa mashina yangi ekan, kraskalari ham toza. Diq topkin, pix topki yo'q. Xo'p, narxi qancha? Buni yopishtirib aytavering. 2020-yil, xo'p, $8,000 kami bor. Aka bermaganingiz bo'ldim, birinchi bozormi? Aka, xudo xolasa real xaridorlarga 7.5 pastga jitti yo'l qo'yib berasizmi? Atrofidagi gaplashimni o'radimi? Xo'p, buni variant yo'llarcha bir 4000 ni berib tursa. Faqat ishdir. Barter yo'llari. Bir Cobalt'mi? Kelishimni o'radi. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 99. 99li. 603. 35. 35. 83 raqamiga telefon qilsalaringiz, mana ushbu Damas avtomobilimizni batafsil ma'lumotini olasiz qadrdonlar. Yoshlar davom etamiz mana ko'ringlar ushbu Damas avtomobilimizni 2007-yilda ishlab chiqarilgan xudo xolasa egalaridan ekan. Xudo xolasa birgalikda ko'rib o'tiramiz mana. Balonlarimiz holatlari yangi holatda, o'p, o'nish tuska balonlar qadab bo'lgan mana. Xudo xolasa mashinani olgandan keyin balonga rasod qilinmaydi. Kommentariyada o'p, eshigi tupillasa, o'p, hadib shumka bo'lgan deyormagin, shpagilovka bo'lgan bo'lishi ham mumkin deganlarga buni mana yiliga qarab turib so'rayapman. Akalar, agar yili yangi bo'ladigan bo'lsa, o'p, shumka bo'lgan deyman. Agar sal mana buni yili 2007 ekan, aka shpagilovka emasmi desam, yo'q, shumka aka deydi. Mana shumka deb o'tayapman. Lilonim kobriga sidinamiz chexollari mana bor. Tomlarini ham chiroyli qilib ashvka qilib qo'yilgan, eshigini yoni stoykalarigacha, hattoki mana devaga barlar ham o'rnatib qo'yilib, pioner kolonkalarni qo'yib. Magnetofonimiz o'z o'rnida, tarbina qismlari yurgan 419 000 km yuribdi. 2007-yil 419 000 km yurgan. Aka yurgani ham o'ziniki. Xo'p bo'ladi. 65 tani temir gazlarda. Aka bu 10 nichami, 14 deganim yo'qmi? 13 dedim-da uni. Xo'p, mana avtomobilimiz ortidan ko'rinishi. Nomerga girnali davrinish imkoniyati bormi? Bor. Xo'p. Orqasi ochiq aka. Mana ko'ringlarchi, mana yonchoq qismlari. Hop, va tay qismlari mana kelar. Salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatida mana. Hop, aka 20% kraskasi bor. Motorda rasxodlari? Yo'q. Mos zatni moslar ham yaxshi, hop, korobkalari ham yaxshi deb o'tilyapti. Narxi qancha aka? 5000 jinni o'tiraman. $5,000 kami bor. Bor. Birinchi bozormi aka? Birinchisi aka. Aga xudo xolasa real xaridorlarni turda atrofida gaplashaveramiz. Turyan tepasida. Turyan tepadami? Atrofida ham gaplashamizmi? Turyarimda. Turyan tepasida. Tevaroqda. Variant yo'llaringiz buni. Bor, barter bor. Ha, barterda imkoniyati bor. Ha, bir 3000 pulli bolalarga ajnaqa qilib bermaysizmi? Kelishimni o'radi. Xo'p bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 91. 91li. 106. 106. 29. 94 raqamiga telefon qilsalaring, mana ushbu 2007-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimizni batafsil ma'lumotini olasizlar. 3000 pullaring bo'lsa, variantda imkoniyati bor ekan. Nima desangi? Ha, 2000 ming borlarga yo'q ekan. Hop, O'zbekiston vaqti bilan soat 10 gacha telefon qilsa bo'laveradi aka. Undan keyin telefon qilmaysizlar ekan, akalar, iltimos. Tamiz vatandoshlar, Damas xovozlari ko'ringlar mana bunisini. 2011-yilda ishlab chiqarildi, xudo xolasa. Aka, nomerga generalni davrinish beraverasizmi? Xo'p, balonlarimiz o'na kishi ro'y kimsha balonlarda holatlari o'rtacha holatda turibdi mana. Xudo xolasa picha xizmat qiladi yana. Salon qismlarini ko'ringlarchi, bu 2011-yilda pultlari bor ekan mana. Ishlab turibdi mana. Xo'p, oldi holatlari 2011-yil. Lilonim kobrilari o'z o'rnida, sidinamizda chexollari yo'q. Orqada 3 ta oynasiga parda ilib qo'yilibdi. Yurgan kilometri 499 ming. Bultisli magnetofon qo'yilgan. Torpedalarimizda chexollari ham bor. Choklarni ko'ringlarchi. Xo'p. 65 tali temir gazlargacha o'rnatib qo'yilibdi. Avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi.
2011 yil yonchoq qismlari va tay holatlari. Mana 2011 yil. Xo'p. Aka, kraskalari qanday mashinani? Oldida, kapalaydi. Mordasida. Xo'p, qolgan joylari? Yaxshi. Xo'p, ustasi narx kelib tekshirib olaveradi. Motordan asot qanday aka buni? Yo'q. Narxi qancha so'rayapsiz? 2011 yil. Xo'p, 5000 dollar kami bor. Xo'p, aka, real xaridorlar 4.5 jit chetlasiga telefon qilib chorsinmi? Yo'l qo'yib berasizmi? 4.5 jit chetiyora. Yo'q, tevaradi, ozgina. Variant yo'lchi buni. Kelishaman. Kelishilgan holatda. Bankni beramiz. Ha, bankda imkoniyati bor. Qancha puli bo'lsa, bankda imkoniyati bor. 2000 bo'lsa yetadimi? 3000 bo'lish kerak. 3000 bo'lmi? Xo'p, akalar mana. 5000 deb beramiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 99. 99lik? 890. 81-89 raqamiga telefon qilsalaring, ushbu Damas avtomobilingiz batafsil ma'lumotini olasizlar akalar. Xo'p, 3000 pullarim bo'lsa, xudosi bankka ham imkoniyati bor ekan. Ko'ringlarchi mana. Do'stlar, davom etamiz qadrdonlar. Damas so'ragan akalarimizga mana 2018 yilda ishlab chiqarildi, xudo xolasa. Xo'p, kraskalari toza. Mana o'zlaring ko'rib turganlaringdek, rangi oppog'ida. Lyuks variantda 2018da chiqqanlari, oxirgisi ana shu lyuks variant bo'lgan. Ayab qo'yib chiqishi va orqada oynasi arta degani bo'lgan. Xo'p, buni ikki balonda turibdi, holatlari yaxshi holatda, xudo xolasa. Xo'p. Oldi eshiklari shunga qilingan. Mana lilonim. Xo'p, o'zidan ko'prik tashab qo'yilibdi. Yurgan kilometri 102000 km yurgan, zavodskoy magnitofonlarida talpida qismlarini ko'ringlarchi buni. 2018 yil. Mana choklarni yana bir bor ko'rsatib qo'yay. Dinamizning chixollari yo'q. O'sha zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, o'sha holat turib pashdi. Lekin xo'p. Qani? Lekin gazlar o'rnatilgan mana. 18-chi. Assalomu alaykum. Uzr aka, shuni o'tsak bo'ladimi? 2018 yil. Mana yonchoq qismlarini ko'ringlarchi. Mana. Mana buni qo'yganining sababi mana tayiga yilim ham qo'ygan ekan yaxshi. Yorilib ketmasligining sababini olganda oldini. Mana shuni o'tsak bo'ladimi? Rahmat. Xo'p. Orqa eshiklari ham shunga qilingan. Kraskalari toza. Nomeringizni Germaniyada venis berib qo'yasizmi? Generalniyda imkon qadar beramiz agar iloji bo'lsa nomlarga o'tkazib olasiz yaxshi. Iloji bo'lsa nomlarga. Aka nomga o'tkazishcha qimmat o'tiribdi, shuning uchun vaqtinchalikka o'lsang gaplashib turinaveradi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Narx qancha aka buni? 69. 102000 yurib ta'lim muslovozlar chiqmagan. Xo'p, motorga kulish tegmagan. Yo'q. Xo'p, 72 deyapsiz-a? Necha dedingiz narxini? Narxini 7000 deyapman. 7000 dollar. 69ga beraman. Xo'p, 7000 dollar kami bor. Xo'p, 69 atrofida berilar ekan. Xo'p, aka, narxdorlarga ichib berasmi meni? Kelishini noradim, telefon qilishadigan bo'lsa. Qilishaversin, kelishaman. Akalar, naqqa bo'ladigan bo'lsa, kelishini norar ekan, xudo xolasa. Variant yo'llarichi buni. Bir 4000ni berib tursa, qolgan 5-6 oyiga. Yo'q, bankdan berasiz. Ha, bank imkoniyatlari bor. Xo'p bo'ladi. Telefon nomeringiz? Telefon nomerimiz 99-lik 513 74-73 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. 2018 yil kraskalari toza. Xo'p, 69 ga pastga yo'l qo'yib beraman. Narxdor bo'lsa telefon qilaversin deb o'tinglar, ko'ringlarchi.